Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Ya'ni 98'da AQSh bilan o'ynadi, yutdi. O payta siyosiy holat. Hazmod voy. Gol. Gol. Gol o'tkazib yubordik. Rozoyan boya chap tomonda o'ynayotgan edi. Mana bu pas, mana bu pas qarang. Zor, Hazmod. Va hech kimi yo'q qanotda. Darvoza bonning goli desak bo'ladi buni, chunki yaqin bo'lsak, masofa yaqin u, to'g'ri. Ushlamoqchi bo'ldi qo'liga. Mana hozir oldirib qo'yish mumkin edi, oldirib ham qo'ydi va hozir Eronlik futbolchilarda imkoniyat. Otabek Shukurov eng to'g'ri o'ynayotgan futbolchimizdan. Mana birinchi maqtovimizda yo'q xato. Saifiyevga pas, Saifiyev qaytaradi. Shukurov, Shomurodov, Shomurodov. Pas chiqdi. Oston, 1-1. Oston mana bu paytda hozir hisob qisqardi. Tetiklashdi. Tomosha qilamiz golni. Oston sovuqqonlik bilan qo'limni yoba urdim. Zor. Zor ochildi. Mana pas bo'lib ketdi-da, kutilmaganda. O'rinov, Sayfiyev. Yaxshi yub. Qoldi to'p bizda. Yaxshi. Abbosbek Fayzullayev park tomonida Oston ochilyapti. Ostonda tezlik bor. Sal ketib qoldi to'p. Uzatma! Darbi! Gol! Igor Qahramon! Mana nima uchun tushdi? Dahshat hujum. Voy. Bu qanday ishlar do'stlar? Eron bilan o'yinda Sergeyev. Qara, zo'r pas bo'ldi va bu yerda Ostonning pasi endi Doston pas bo'ldi o'zi ham bor. Ideal pas. Igor ham atashmadi. Yumshoqqina bosh bilan degandek oyoq bilan urib ketdi. Abbos ham bu yerda yaxshi ishtirok etdi. Hamma ideal o'ynadi. Hamma ideal o'ynadi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plosh, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring.